Assalomu alaykum qadrli Sportsuz saytining kuzatuvchilari. Sportsuz nafaqat kattalar futboli, balki bolalar futboliga ham e'tibor qaratadi. Avvalroq o'zbekistonlik yosh iste'dod sohibi Ermurod Zodani sizlarga tanishtirgandik. Bugun mana shunday yosh iqtidor egasidan yana birini sizlarga taqdim etamiz. Ushbu video ancha avval chiqishi kerak edi, ammo ayrim sabablarga ko'ra endi efir yuzini ko'rmoqda. O'ylaymizki, loyihamizning ushbu soni ham sizlarga manzur bo'ladi. Yurtimizdagi mana shunday iste'dod sohiblarini hamma ko'rish uchun like va kommentlarni yog'dirib tashishingizga ishonamiz. Xo'sh, bu bolakay kim ekanligiga qiziqyapsizmi? Men ham uning o'yinlarini internetda ko'rib, siz kabi uning kim ekanligini bilishga oshiqqandim. Demak, tanishamiz. Uning o'yinlarini aksariyat insonlar, jumladan yaqinlari Neymarga o'xshatadi. Xo'sh, bu bolakay nimasi bilan Neymarga o'xshab ketadi? Marhamat, tomosha qiling. Endi qahramonimiz haqida batafsil gaplashamiz. Bu borada bizga Behruzning otasi Javlon Hakimjonov ma'lumot berdi. Behruzni futbolga kirib kelishini 6 yoshidan kirib kelgan Behruz futboliga. 6 yoshidan kirib kelgandan keyin kirib kelishigacha, chunki Behruzni 2011-yilda tug'ilgan Farux ismli akasi bor, Botirjonov Farux. Bunyodkor aka deymadi. 2011-larning asosida o'ynaydi. Trenerimiz G'ulom aka Halim Toyev. O'sha okasi orqali qiziqib kirib kelgan futbolga. Behruz 6 yoshligiga to'lganida okasi Orizorga qo'shimchaga tushardi. O'shanda oy sob tushib yurganda yonida tushib, o'sha yerda qiziqib qolgan. Paxtakor akademiyaga bordi. U yoqda bir gidetda 1 yilcha trenirovka qildi. Keyin murabbiyimiz alishib qoldi. O'sha sababli komandani alishtirishga qaror qildi. Bu yoqda 2011-yilda tug'ilgan Farux okasini katta vizrosligiga, G'ulom akam Halim Toyevga, Abdusattor akam topshirganlaridan keyin 13-chi yig'ganlaridan keyin o'zimizni katta o'g'limni treneri deb Abdusattor akamga olib o'tishga qaror qildim. Bunyodkor akademiyaga o'tishga qaror qildi. O'sha yerda yana 1 yilcha shug'ullandi. Keyin yana shu komandani yana yaxshiroq komandani qidirish maqsadida
kuchliroq kamanda qidirish maqsadida Paxtakor Kids yana taklif tushishni boshladi. Paxtakor Kidsdan Paxtakor Kids oldin o'yinlariga borib, bir ikkita o'ynab ko'rdi. Bolalar bilan trenirovka qilib ko'rdi. Bizaga ma'qul keldi. I Paxtakor Kidsga o'tishga qaror qildi. Nega? Behruzga yaxshi imkoniyatli, yaxshi anaqalar, yaxshi sharoit qilib beraman deb va'da qilindi Paxtakor Kidsga. Nu vaqt kelib Paxtakor Akademiyaga sostavi bilan o'tdi. Qahramonimiz 10-chi raqamda to'p tepadi, xuddi Neymardek, ammo u o'z nomi bilan tanilishni istaydi. Bunyodkorda o'ynab yurganimiz edi. 11-chi raqamda o'ynardi Behruz. 11-chi raqamda to'p surdi. Nomeriga biz unaqa ahamiyat bermaganmiz. Chunki Paxtakor Kidsga o'tayotganimizda ham biz hali nomerni o'ylab ko'rmagan edik. Lekin Paxtakor Kidsga rahmat. 10-chi raqamni berib, 10-chi raqam bilan Behruzni kutib olishdi. Behruzni o'yinlarini Neymarga o'xshatishadi, Neymarga o'xshatib yuborishadi. Endi undan biz xursandmiz, lekin hali ancha o'pit olishimiz kerak, ancha ulg'ayishimiz kerak. U futbolist, u professional futbolist darajasiga yetish uchun ancha mehnat qilishimiz kerak. Inshaalloh o'sha yo'llamiz deb o'ylayman, to'g'ri ketyapmiz deb o'ylayman. Behruz endi professional futbolistlarga solishtiradigan bo'lsa, endi inshaalloh endi niyat qilib qoladi. Har birta ota-onaning orzusi bu, shu top klublardagi, o'sha top 5 ta chempionatdagi top klublarda mana Eldor Shomurodov, Eldor Shomurodov ham hozir hazilakam chempionatda o'ynamayapti. Ano birinchi o'zbek o'g'loni haqiqatan qaysi futbolistga o'xshashini xolab qoladi degan savolga endi o'sha Krailada endi o'sha qurollari Neymar keyin o'sha yana boshqa pozitsiyalardagi yaxshi futbolistlar o'shalarga o'xshashini xolaymiz lekin Behruz o'zini nomi bo'lishini xohlab qolamiz baribir katta bo'lganda baribir Neymar deb tanilmaydi o'sha pozitsiyada bizni xohlagan joyda bizni xohlagancha yaxshi top klublarda o'ynaydigan bo'lsa, Behruz bo'lib tanilishini xohlab qolamiz. Menga raqiblarni aldab gol urish yoqadi. Men o'yinlarda ko'p gol uraman va ko'p paslarni beraman. Men Neymarga o'xshashni xohlayman chunki menga to'xtatishlari, aldashlari yoqadi. Fintlari ham yoqadi va meni ko'pchilik Neymarga o'xshatadi. Behruz hozirdan musobaqalarda g'olib chiqmoqda. U nafaqat ichki birinchiliklarda, balki xalqaro miqyosdagi turnirlarda ham jamoasi bilan chempionlikni qo'lga kiritmoqda. Международный турнирларда birinchi o'rinni olib g'olib chiqishdi. Qozog'iston Respublikasida birinchi o'rinni olishdi. Qirg'iziston Respublikasida birinchi o'rinni olishdi. Boshqa shaharga ketib, Qirg'izistonga birinchi o'rinni olganmiz. Keyin o'shanda 7-ta gol urganman. Nasaf akademiyada u bo'lgan katta turnir Международный Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikiston hamma komandalar yig'ilganda ham o'shatda ham birinchi o'rinni olib g'olib bo'lib chiqishdi bolalar. Behruzning otasi futbolni juda ham yaxshi ko'rgan, ammo futbol bilan shug'ullanishga uning oilaviy sharoiti to'g'ri kelmagan. Biroq Javlon Hakimjonovning orzulari uning farzandlarida amalga oshishini juda xohlaydi. Endi biz oilada 5 ta farzandmiz, sal urushqoroq katta bo'lganmiz. Biz urushqoq sportlarga borib ko'rganmiz, lekin u kelajakda biz futbolni o'zimiz o'qituvchilar yaxshi ko'rganmiz, yaxshi o'ynaganmiz, oilaviy sharoitimizga to'g'ri kelmay qatnasha olmaganmiz. O'shaning uchun farzandlarimni shu urushadigan sportdan ko'ra shu yuguradigan sport, shu futbol turini ma'qul ko'rdim. Ham bu ikkalovida ikkita farzandim bor, ikkalovi ham futbol o'ynaydi. Ikkalovida ozgina bo'lsa ham talantini ko'rdim-da futbolda. O'shaning uchun futbolga berishga qaror qilganmiz. Bu bolakay faqat belgilangan soatlarda shug'ullanadi, qo'shimcha mashg'ulotlarga bormaydi. Buning sababini esa otasi shunday izohlaydi. Endi menda ikkita farzandda
katta oğlumu, hemen okşayıp kaldırmaydı, koşunca babamı, individualliği babamı, hemen kabar koyduğum ben, katta oğlumu. Lekin, uşa tempadan hiç hakkı otup etmese gen bala, çünkü bala miyasiga koyuyor yani, miyasiga koyuyor yani. Bu ikinci farzantımı ben ayapra katta koyma, bunu hadip turnirofkele kaldırmayayım ben uyudu. Haftada 3 metten turnirofkesi 3 metten, koşumçası yani yok Behruz'da, individualliği yani yok. Behruz'da ben sağıntıra futbol oynadım ben. Bilmiyorum ben, doğru yolda ben de oylayayım ben mağazımı, çünkü İkide farzand katta qolamiz, ikkala ham futbolist inshaalloh professional bo'ladi. O'zi orzuim bitta futbolist chiqarsam, bitta komandada qiynalishim mumkin. Uni jahon chempionatiga shuning uchun ikkita bo'lsin degan maqsadda ikkalovini ham futbolist qilish niyatimiz bor. Inshaalloh shunga harakat qilamiz. Bitta sostavda okuvga, chunki ko'p klublarda ko'rganmiz, professional klublarda ham, Yevropalarda ham okuvgalar bitta zbornida ham to'p surgan, klublarda ham to'p surgan. Okuvgalardan yaxshi futbolist chiqqan, uni ko'p o'zimizda ham mana misol Zayniddin Tojiyevlar mana okuvgalar havas qilamiz. O'shalardan yana kuchliroq futbolist bo'lib yetishib chiqishini harakat etamiz, inshaalloh Allohdan so'rab qolamiz. Behruz yosh bo'lishiga qaramay unga xorijdan takliflar bor. Ha, to'g'ri eshitdingiz, aynan xorijdan. To'g'ri aytishingiz mumkin, katta futbolchilarimizni skautlar deyarli kuzatmaydi, yosh bolakayni ular qayerdan topdi deb. Ushbu futbolchimizni TikTokda millionlab insonlar tomosha qilmoqda. Behruzga qiziqishlardan kesib, Behruzga anaqa chet el mamlakatlaridan qiziqish bo'yotdi. Skautlar tomonidan bo'yotdi. Scoutlar tomonidan bo'yotganini sababi oldin bizdan rozilik so'rayapti. O'ynaydigan chempionati birinchi bo'lib chiqqan scoutlar Turkiyadan bo'ladi. Turkiyadan so'radi Behruzni, keyin yoshi kichkina ekan dedi, 10 yoshga to'lish kerak ekan dedi. Hozirgi kunda so'rayotgan, hozir Germaniyadan scoutlar so'rayapti. Bizdan rozilik oldi. Sizlarni Germaniya klublariga taklif qilsa bo'ladimi dedi. Bizdan rozilik berdi. Endi u kelajakda niyat qilib qolamiz. Endi 6 oy o'tibmi, 1 oy o'tibmi, 1 yil o'tibmi, endi taklif kelib qolsa, endi o'sha Germaniyani, Yevropani klublariga ketish niyatimiz bor. Nimaga? Top klublarining darajasiga chiqish niyatimiz. Inshaalloh shuni tilab qolamiz. Javlon Hakimjonovning aytar so'zi bor. Buning kimga ekanligini siz ham, biz ham yaxshi tushunib turibmiz. Chunki Behruz ham aynan ko'cha futbolidan chiqqan. O'zbekistonda ko'p talantlar chetda qolib ketyapti, sharoiti yo'q, bora olmayapti. Shunaqalarni topib olib kelishingizni trenerlardan iltimos qilib qolamiz. Iloji bo'lsa uyidan olib chiqishingizni, chunki yo'l kirasiga ham yo'q bolalar bor, chunki bizning mahallalarda mana Behruzan mahalla futbolidan chiqqan. Mahallada o'sha yosh tanlamaydi, o'shalarning ichida birinchi tomosha qilishni boshlaganmiz. Iloji bo'lsa shu mahallalardan, shu qiynalgan oilalardan futbolist topishingizni xohlab qolamiz. Nimaga? Kelajagini yaxshilash uchun bolalar juda ko'p harakat qiladi deb o'ylayman. Chunki sharoiti yaxshi boladan ko'ra sharoiti og'irroq bolalar ko'proq ishlaydi deb o'ylayman. Ko'proq mehnat qiladi deb o'ylayman. Qiyinchilik ko'rgan deb o'ylayman. Nimadurga erishadi, nimadurga erishadi inshaalloh hammaning niyati. Bizning niyatim mana hozir 31 ga kirdim. 10 yoshdan futbol ko'rishni boshlagan bo'lsam, 20 yildan beri bizning orzuyimiz shu. O'zbekiston jahon chempionatida to'p surib kelishi. Lekin hali erishmadim, mana 31 ga to'ldim. Oxiri ikkita farzandimni shu yo'lga olib kirishga majbur bo'ldim shu yo'lda. Inshaalloh bir yana azgina o'ssa, azgina ulg'aysa, azgina o'qib olsa shu endi 15 yosh, 16 yosh demayman, shu 18 yoshlaridan professional bo'lib yetishib, o'sha top klublarda o'ynashini xohlab qolaman. Bitta mana farzandim emas, hamma o'zbek o'g'loni, yosh farzandlarini chet elda tarbiya qilinishini, chet ellarga o'tib ketishini, o'sha top klublarda o'ynashini hammani farzandiga tilab qolaman. Niyatingizga yetinglar. Yurtimizda chindan ham iste'dodlar talaygina. Ularni qidirib topish, tarbiyalash juda muhim. Agarda biz ham qachondir jahon chempionatiga chiqishni istasak. Thank you.
Sizning ham biror yaqiningiz mana shunday yosh, iqtidor egalaridan bo'lsa, bizga murojaat qiling.